Tezkor va muhim yangiliklar o'tkazib yubormaslik uchun hozirroq kanalimizga podpisatsiya va like tugmachalarini bosib qo'yishni unutmang. Diqqat, tezkor gidrometeorologik axborot. Joriy 1-dekabrdan 5-dekabr kunlarigacha O'zbekiston hududiga sovuq havo massasi kirib keladi. 3-dekabrdan 5-dekabrgacha O'zbekiston hududining katta qismida havo harorati kechalari -4, -7 darajagacha sovuq, kunduz kunlari 3 darajagacha iliq. Qoraqalpog'iston Respublikasi, Xorazm viloyatida va Navoiy viloyatining shimolida kechalari sovuq, -10, -13 darajagacha sovuq, kunduz kunlari 4-7 daraja sovuqgacha pasayadi.